Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Sizlarga bitta Nexia 2 topib qo'ydik. 1.6 2010 без konditsioner, простой gidrolika. Salonlari. Yurgani 253 ming. Salon holatlari yaxshi. Chexol poliylari bor, evakuatorlari, ashibkalari. Yuztalik temir metan. Zapaskalari bor ekan. Qarab tushmagan o'zinikidan. Oldi orqalari yuztalik temir metan. Ko'raverasizlar. To'rtta yumshoq balonda. Narxini 3,5 ming bo'lishi deyishyapti. Pastga raqam qoldirib qo'yamiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar.